12 avtomobili. Xo'p, 12 avtomobiliga akamiz 906 Magicar o'rnattirgan ekanlar. Xo'p, o'rnattirganlardan keyin avtomobilimizni qulflashni bosganda qulflayapti как положено, lekin yana bir marta qulflashni bosganda avtomobilimizni qayta ochib yuboryapti ekan. Hattoki ochdi knopkasida ham xuddi shu holat. Endi ko'rganimizda avtomobilimizni ochdi yoptisini salondagi mana shu ochdi yopti knopkadan o'g'rilgan ekan. Endi yosh ustalarimizga maslahat, tavsiyam buni imkon boricha o'zini shtatniy pultidan ochdi yoptisini olgan yaxshi. Biz hozir mana akamizga как положено to'g'rilab berdik. O'zini shtatniy pultidan ochdi yopti qilib, akkuratni ichidan sim chiqarib, mana bunaqa relay orqali qilib yuborganmiz. Hammasi как положено ishlab beryapti. Avtomobilimizda mana qulflaganimizda как положено qulflaydi. Yana bir marta qulflab bosganimizda hech qanaqa ochib yubormaydi. Hammasi как zavod ishlaydi. Ochganimizda esa xuddi shtatniy pultda ochganimizda farlarni yoqib beradi. 12 avtomobillarimizda oyna ko'taradigan blok qo'yish shart emas. Bu avtomobilimizda oyna ko'taradigan blok qo'yib yuborilgan. Endi bu tayyor ustanovka bo'lgan ekan, endi tegmay qo'ya qoldik. Buni bitta yopti relesiga kondensator va tranzistor qilib qulflashda ozgina ushlab beradigan qilib ulansa, xudo xolasa o'zi zavodskoy oynalarda ko'tarib beradigan funksionallari bor. Yosh ustalarimizga tavsiyam ozgina izlaninglar. Bu bo'yicha ma'lumotlar talaygina. Ulanishi bo'yicha ham, shtatniy pulti ichidan ochdi yoptisini chiqarish bo'yicha ham. Agar batareykasi bo'yicha muammo deyotganlar uchun bu o'zi Onyx Tracker 2 avtomobillari o'zi aqlli mashina. Agar batareykasi tugash davri kelganda o'zi tabloga informatsiya beradi, ya'ni ogohlantirish belgisi beradi. Shuning uchun hammasi как положено ishlash uchun o'zini shtatniy pultidan ochdi yoptisini olgan yaxshi.